talabalik stipendiyasidan biznes boshlagan yigit eng daromadi yuqori kasb egalarini tayyorlovchi dasturchi farhod va shirin dostondagi robotlar ikki yuz mingdan ziyod kitoblarni saqlovchi xazinabon alisher navoiy tavalludining besh yuz sakson yilligi munosabati bilan buyuk shoir asarlaridagi innovatsion g'oyalar va zamonamiz alisherlar haqida suhbatlashamiz assalomu alaykum xush kelibsiz yozuvchi va shoirlar o'z davrining ilg'or fikrlovchi odamlari hisoblanishadi va bu bejiz emas chunki ularning asarlarida bildiriladigan ayrim g'oyalar oradan nafaqat yillar balki oshi o'tgandan keyin hayotiy ko'rinish kasb etadi xususan alisher navoiy g'azratlarining ijodida ham buni ko'rishimiz mumkin hozirgi jarayonlarni oldindan ko'ra bilgandak barchasi hayratlanarli holatlar ya'ni axborot texnologiyalari rivojlangan davrlarda navoiyning bu qarashlariga xuddiki hozirgi zamonni insoni gapirayotganday xuddi navoiy o'n beshinchi asrda yashaganu lekin yigirma birinchi asrda fikrlayotgande ha hozir ko'rsatuvga kelayotgan paytda metroda eskalatordan ko'tarilyapmanda valisher navoiy stansiyasida bo'ldingiz va ha albatta shu joydan chiqib kela turib shu eskalator haqida navoiy yozgan deyman chunki sabai sayyori ikkinchi hikoyasida zayd zahob hikoyasi bor zargar yigit podshoh unga bir taxt yasashni buyuradi bir yil vaqt sarflab bahrom uchun shu taxtga chiqish uchun yettita zinadan iborat bir taxtga yo'l yasaydi agar podshoh qadamini qo'ymoqchi bo'lsa zinalar o'z o'zidan pastlashadi qadamini qo'ygandan keyin zina sekin tepaga chiqib borib taxtgacha yetib boradi podshoh taxtga o'tirgandan keyin qaysi tomonga ishorat qilsa taxt shu tomonga yuradi mana hozir biz har kuni foydalanadigan eskalator yoki bo'lmasa o'sha masofadan turib boshqarish mana hozir masofaviy orqali boshqariladigan boshqariladigan boshqarldnbohholato'n beshinchi asrda Sabay sayyorda berilgan qarang yo'l chiroq bor hozir a jonon qizil yashil ulovlar ko'paygan paytda faqatgina yo'l yo'lchiroqlar tartibga solib turishi mumkin vaholanki navoiy asarlarida mana shu yo'l chiroq haqida ma'lumotlar berib o'tib ketgan navoiyni uncha muncha o'qimagan o'sha mm. to'rt qatori boisidan tashqari biron bir asarlarini yod bilmagan bola ham farhodni shirin dostonida o'qib farhodni qahramonliklari aks etgan joylar bordek. ustoz bu robotlar haqidami deydi haqiqatda o'ylab qarasangiz farhodda shunaqa joy bor u xayloni <muchailani>, aytgan maslahatlari bilan bir qancha to'siqlardan o'tish kerak ko'zgudagi tilsimni qo'lga kiritish uchun bir joyga yetganda shu toshni qattiq tepsa yuz qadam narida turgan darvoza ochiladi mana bu yana bugungi bizani har kuni qo'llanadigan masofadan boshqarish uyda darvozani ochishga hmm. pult qilib qo'yganmiz yoki avtolov uyda turgan joyda ochishimiz mumkin keyin u joyda temir sovut kiygan temir haykal bor va haykalni yonida yana yuzta shunaqa temir haykal bor temur haykalni ko'ksida mana shunaqa kichkinagina oynacha bor e, kamondan shu o'q ok otib shu oynaga tekizsa yonidagi 100 ta temir haykal baravar yiqiladi Bordi-yu bu isda uddasidan chiqmasa shu 100 ta haykaldan baravar otilgan o'qlar uni halok qiladi farhod shuni uddasidan chiqadi shu joylarni o'qisak o'quvchilar har doim aytishadi ustoz bu robot bo'lsa kerak robotni shu kichkinagina bir pult boshqaradi hozirgi hmm. kompyuter o'yinlarinisavvur qiling boshqaradi qarang bitta o'q okay. bilan yuzta haykali urdi navoiy shunaqa narsalarni bilganmikinlar yoki u paytda shu shunaqa moslamalar qurilmalar bo'lganmikin deyishadi endi unaqa qurilmalar bo'lmaganligi mana bugungi kunda hamma uchun ayon lekin hazrat navoiyni ijodiy hayolatlari ilmiy bashoratlari bugun albatta amalga oshyapti shu dostonda farhod aytadide jahonda qolmaydi man mushkulini hal qilmagan fan deydi qolaversa ko'p bor <laughs> ta'kidlangan televideniyani ham albatta oynai jahannoma deb beradilar dostonlarida doston qahramonlari oynai jahonnoma orqali bir birini ko'rishi yoki tushi orqali tush orqali ko'rish lavhalari bor yoki uzoqdan turib ko'rish qarang endi bu hozir televideniyadan tashqari bugungi kunda mana zoom skype ya'ni aloqa vositalari ham ustoz u manavu yulduz nima deb ataladi zuhal zuhal siz uni zaminga yaqinlashtira olasizmi o'qing mirzam o'qsangiz sabaviy jismlar <laughs> sirini <laughs> bilib olursiz shunda yulduzlar sizga yaqinlashgay asarlari badiiy mukammalligi va betakrorligi bilan ajralib turadi shu bilan bir qatorda mana shunday innovatsion g'oyalar oh, borligi uchun ham asrlar <alley> osho dolzarb asrlar osho yashab kelyapti bu yashab kelyaptitta ko'p asrlar bunaqa bo'lishiga biz ishonamiz o'sha farhod va shirin dostonida yana bir joyi borki farhod o'sha ahrimande bilan urushgani kirayotgan paytda samandar yog'ini surtib <static> qo'yishadi va u endi olovda yonmaydigan qiyofa kasb etadi kinolarni ko'rib turganimizda kaskadyorlar shu ish bilan shug'ullanishadi olovda yonib ketyapti lekin unga ta'sir qilmaydi darvoqe ko'rsatuvimizda aynan kaskadyorlar ishtirok etganda ham mana shu siri bilan bo'lishgan ya'ni nima sababdan maxsus vositalardan foydalanamiz va shu bois tasvirda yonishimiz mumkin albatta o'z o'zidan emas demak navoiy nafaqat badiiy ijod balki mana kimyo fanini ham yaxshi bilgan matematikani yaxshi bilgan navoiy asarlarida matematikaga oid juda ko'p atamalar ishlatilgan ekan bir g'azalida yozadi muhandisse topayu egnimga qafas yasay deydi qushlar bilan urib havosida samoda uchay deydi qissasi rauzida aytilgandey namrudga o'xshab men to'rtta karkas bolasini osib go'sht qo'yib tepaga chiqaman yana pastga tushaman emas bu oddiy tasavvurlar hmm. emasda navoiyni na, mana g'azalida lirik g'azalda muhandisse topay o'zimga bir qafas yasay deydi temir qafas keyin qushlar bilan mana osmonda sayr qilay deydi bu ijodiy hayolatlar o'z uz o'zidan emasda man bunaqa misralarni o'qiganda har doim navoiyni bilim ilm doirasiga hayratda qolaman bejiz biz bu zotni mutafakkir deb atamaymiz shu o'rinda keling lavhamizni tomosha qilsak yurtimizdagi eng katta ziyo maskanlaridan biri alisher navoiy nomidagi o'zbekiston milliy kutubxonasi 1870 yildan buyon faoliyat yuritmoqda bugungi kunda kutubxonada 6,5 millionga yaqin qo'lyozmalar mavjud ulardan 200 mingtasi qimmatbaho namunalardir 16 mingtasi esa juda ham noyob va alohida qimmatga ega nashrlar sanaladi biz hozir server qurilmalarini boshqarish xonasidamiz milliy umumta'lim elektron kutubxona markazining yuragi desak ham bo'ladi 2019 yil 18, -18 aprelda rasman ishga tushirildi bu elektron kutubxona zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlangan bular eng so'nggi modeldagi o'sha germaniya amerika yaponiya texnologiyalari o'rnatilgan zamonaviy elektron kutubxona umuman kutubxonalarda id kartalarga o'tilgan bu <imie> kartochka orqali an'anaviy tarzda va onlayn tarzda foydalan imkoniyatiga ega bo'ladi foydalanuvchilar qulay tez tayyorlanadi hozir masalan elektron shaklda kitoblarimizni bemalol olib o'qishga sharoit yaratilyapti hozir bazamizda ikki yuz mingdan ziyod elektron kitoblardan foydalanuvchilar erkin foydalanish imkoniyatiga ega foiz dinamikalarini ham har doim kuzatib boramiz saytimizga qancha tashrif buyuruvchi bo'ldi qancha o'qib chiqdi qaysi kitobga ko'p buyurtma berishdi kitobxonlar mana hozir aytishadi voy kitob hech kim o'qimayaptide yo'q o'qiydigan yoshlarimiz ko'p mana masalan biz ertadan kechgacha shu kutubxonada ishlasak qo'limizdan buyurtmalar tushmaydi shunaqa yoshlar ko'p kelib kitob o'qi nima qilishadi kechqurun biz soat sakkizgacha ishlasak kutubxonada sakkizgacha hayot qaynaydi assalomu alaykum xush kelibsiz marhamat assalomu alaykum <laughs> alisher navoiy nomidagi milliy kutubxonadagi mas'ul xodimlardan <laughs> biri alisher xursandmiz endi alisher bo'lib ishlashning mas'uliyati ham bir boshqacharoq bo'lsa kerak aynan mana shunday maskanda ha albatta u mas'uliyati o'ziga yarasha bor umuman alisher navoiyni hayotiga oid ma'lumotlari manbalari axborot manbalari balki boshqa mutafakkir shoirlar umuman olganda axborotlar manbaini saqlanishini uni kerakli darajada foydalanuvchilarga yetkazib berishni ma'lumotlarni axborotlarni yo'qolib ketishini oldini olish uchun ham server qurilmalarda saqlanishini doimiy nazoratga olib boramiz xazina qo'riqlovchisi ekanlarda ha xazinani bir jihatdan majoziy ma'noda aytadigan bo'lsak yeauvchi va yetazuvchi xazina esa juda boy xazina xzbnalbatda juda yam boy qolaversa agar kelish imkoniyati yo'q bo'lsa elektron shaklda foydalanish mumkin albatta yangi aytdik innovatsion texnologiyalar rivojlangan dedik ishlayotgan joydagi elektron kutubxonalarni birinchi tashkil etilganligi munosabati bilan ham respublika aholisi nafaqat balki jahonda ham foydalanuvchilar bo'lsa bemalol bizni saytimizga tashrif buyurib navoiy asarlaridan raqamlashtirish jarayoni <laughs> olib borilgan <laughs> adashmasam to'g'rimi qadimiy nodir qo'lyozmalarni alisher navoiy hayotiga oid barcha adabiyotlarni o'sha qo'lyozma nodir nashrlar hammasini biz raqamlashtirib o'sha elektron kutubxonaga yuklab qo'yganmiz serverimizda istalgan vaqtda istalgan joyda o'qishi mumkin planshetda kompyuterda telefon yurtimizdagi pandemiya sharoitida talabalarni o'qitishimiz jarayonida talabalar alisher navoiy nomidagi o'zbekiston milliy kutubxonasidan nihoyatda unumli foydalanishdi alisher navoiy nomli milliy kutubxonada alisher ismli yigit alisher navoiy ijodini dunyoga targ'ib qilyapti dedik. mana hozir innovatsion texnologiyalardan foydalangan holda navbatdagi mehmonimiz ham alisher va uning faoliyati adabiyot bilan bog'liq lekin axborot texnologiyalardan yiroq bo'lmagan holda keling har ikkalasini uyg'unlid uyg'unlikda uni suhbatimizga chorlasak toshkent axborot texnologiyar universitetida o'qib yurgan paytlarimda do'stlarimiz bilan dasturlash bo'yicha shug'ullanib yurardik bir kichik jamoamiz bor edi bizaga bir kattaroq loyihalar bo'lib qolgan o'sha loyihalarda kadrlar yetishmovchiligi bo'ldi keyin bir fikr bo'ldi kelinglar ularni o'qitamiz alisher bolaligidan harakatchan edi umuman orzu havaslari boshqacha edi o'ziga o'zi ofis yasab bo'lardi ko'rib o'zimiz ham hayron bo'lardik bu markazni boshlashimiz ham juda qiziq bo'lgan biza sentyabr <laughs> oylarida uch oylik stipendiya bir varakaga beriladi iyun avgust hamda sentyabr oyini dasturlash bilan shug'ullanib yuradigan o'rtog'imiz ikkalamiz ham besh bahoga o'qirdik ikkalamiz o'sha stipendiyalarimizni qo'shib bitta o'quv sinfiga yetadigan jihozlar olib kelganmizeda endi bir noldan bir stipendiyamizga boshlangan biznes desak bo'ladi ota onamdan yordam olmaganman duo olishgan mayli sinab ko'r deyishgan o'zingni sekin sekin o'quv markazni bir kengaytirib faqat dasturchilarni o'qitmadik ingliz tilini o'qitishni boshladik keyin abituriyentlar so'rab kelishdi ularga fanlardan dars berdik matematika ximiya biologiya olti yil davomida mana shu o'quv markaz ortida shug'ullandik hozirgi kunda endi bir muncha faoliyatimiz o'zgargan internet magaziniga boshidan qiziqqanmiz chunki o'sha odamlarga kerakli bo'lgan mahsulotlarni o'zini uyidan chiqmasdan yetkazib berishga o'zimizga ham juda judayam katta mana shunaqa ehtiyojimiz paydo bo'lardi o'sha uchun internet magazinni ochish g'oyasi kelgan bo'lgan endi keyinchalik ki, kuzatsak kitobdan boshlaganimiz bizlarga qulayroq ekan aslida bu biznes degan juda de katta bir ilm hisoblanar ekan masalan topilgan pulni boshqa narsaga investitsiya qilish masalasi bo'ldi unda yutqazishlar bo'ldi o'sha davrda ham man dasturlash bo'yicha yana bitta firma tashkil qildim dasturlash bo'yicha shug'ullandik orada u ham muvaffaqiytsizk bo'ldi mana mana shu yerda man o'ylab qoldimki nimadir buyerda biza noto'g'ri qilyapmiz o'shani o'rganishimiz kerak dedim mayli o'xshamasa ham yana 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 ketaveradi ketaveradi o'zi hayotda shunaqa o'zi doim jahon bestselerlarini beseler adabiyotlarini umuman biznesga oid bo'lganlarini ona tilimizga tarjima qilib tadbirkorlarimizga yetkazib beryapmiz doim o'zgarish bo'lishi kerak doim yangilanish bo'lishi kerak odamda harakat bo'lishi kerak yangilikka ya, havas bo'lishi kerak man o'zim doim aytaman bitta yo'l ikkinchi yo'lni keltirib chiqaradi bitta yo'lda to'xtab qolmanglar bir yo'lga kirdingmi undan ikkita uchta o'ntalab yo'l ochiladi ismingiz ham bir qaysidir ma'noda bir magnitmi deb o'ylaymanda juda ko'p alisherlar bilan to'qnashib kelamiz hayotimda ham juda ko'p alisherlar anaqa bo'lgan asosan ulardagi qat'iyatlilikni man ko'pchiligini kuzatganman alisher deganlarda o'sha aytgan ishini doim qiladigan xarakterli insonlar ko'z oldimda namoyon bo'ladi xush kelibsiz shoh bo'ling rahmat alisher aytib o'tganimizdek internet do'kon egasi dunyo bozorini <by,"IPP> qaraydigan bo'lsak juda ko'plab internet do'konlar internet magazinlari dastlab kitoblardan boshlashgan balki shuning uchun fayzini berib kurkirab ketgan bo'lsa kerak deb o'ylayman sababi o'sha ilm manbasi baribir mana yuqorida hozir rabo opa aytib o'tdilar pandemiyada qo'l keldi deb siz ham karantin sabab shunaqa desak ham bo'ladi faoliyatingizni biroz o'zgartirishga to'g'ri keldi qizig'i internet do'kon orqali an'anaviy kitoblarni xarid xariqil an'anaviy kitoblar an e sotyapmiz endi elektron kitoblar bo'lgani yaxshi lekin an'anaviy kitob baribir boshqacha ayni kunlarda an'anaviy kitobga bo'lgan talab ham juda oshgan masalan orada bir qanaqadir tendensiya bo'ldi elektron kitob o'qish juda ommalashib ketdi lekin an'anaviy kitoblar ham juda ko'p sotildi pandemiya paytida o'sha uni mazasi boshqacha qo'lingizda o'qish mazasi boshqacha mana misol uchun siz agar yangi asar uni olib 'z telefonda ham yodlashingiz mumkin lekin baribir boshqacha jonli kitob jonli kitob boshqacha his tuyg'u uyg'otadi insonda biz ro ham shunga yarasha jonli bo'ladi bolaligimizdan jonli kitoblarni quchoqlab o'qib uxlab qolardik necha bet o'qiganimizni dadamizga aytish uchun bugun mana o'n varaq o'qidim yigirma varaq o'qidim deb darvoqe dasturimiz so'ngida moqchehradan jonli ijro bo'ladi albatta biz hozir yana o'sha texnologik jihatdan yondashib navoiyning audio kitoblarini yaratish ustida ishlar olib boryapmiz bir qancha audio kitoblarimiz bor video lavhalar navoiyning adabiyotlari navoiyning asarlari hamsa dostonlari o'qilib ovozli shaklga o'tkazilmoqda o'sha audio kitoblarni kitoblar o'sha veb saytimiz orqali hozirgi kunda ham navoiyning asarlarini bemalol eshitishingiz jonli eshitishingiz mumkin bu o'z navbatida navoiy asarlarini o'qishni ham o'rgatadi ko'z birla qoshing yaxshi qabog'ing yaxshi yuz birla so'zing yaxshi dudog'ing yaxshi eng birla menging yaxshi saqog'ing yaxshi bir bir ne deyin boshtin oyog'ing yaxshi qay shaklda bo'lmasin eng asosiysi badiiy adabiyotlar bilan do'stlashish kerak yaqindan bilish kerak o'rganish kerak shundagina boshqa sohalarda ham katta muvaffaqiyatlarga erishish mumkin mana it sohasida o'z kelajagini ko'rmoqchi bo'lgan yoshlar yangilik yaratish uchun birinchi navbatda g'oya kerak g'oya bo'lishi uchun esa tasavvur tasavvur va albatta tasavvur tafakkurga tayangan bo'lishi kerak sad iskandariyni shu oxirida iskandar dengiz sayohatiga chiqib uch yillik sayohatdan keyin shu dengiz tubiga tushishni orzu qiladi hisrab dehlaviyda shishadan o'ziga bir qobiq idish yasatib uni ichiga tushib keyin arqon bilan bog'lashadi kemadagilar va uni dengiz tubiga tushirishadi ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin u yana qaytib chiqadi iskandar qarangki navoiy sadiskandiy dostonida bu gapni aytib turib bu man uchun mahol qiyin buni man tafakkurimga sig'dirolmadim shisha idishni ichida inson suvni tagida yurmaydi shuncha vaqt deydi unga havo kerak haqiqatda mana shu rivoyatni u o'zini asariga olib kirmaydi navoiyni umuman har bitta shunaqa ijodiy hayolatda katta bir aql yotadida va shuning uchun ham ko'pincha aytadi mani ijodiy hayolatlarim asrlar o'tib amalga oshishiga ishonaman bundan chiqdi bo'lg'usi ixtirochilar uchun ham mana shu kabi asarlar bilan tanishish foydadan xoli emas albatta chunki ayni paytda aynan g'oya qadrlanadi tasavvur tasavvur muhim albatta tasavvur qila olish kerak hozirgi oxirgi barcha ixtirolar aynan g'oya bilan bog'liq non'anaviy shaklda taqdim etilganligi uchun ham e'tiborimizni tortadi to'g'ri g'oya uni loyihalash keyin amalga oshirish va bu fikrimizni navbatdagi mehmonimiz alisher tasdiqlaydi keling ularni taklif qilmiz bugun bemalol biza o'tirib niyatlar ham qilishimiz mumkin ekan atrofimizda hammasi alisher assalomu alaykum xush kelibsiz marhamat yosh dasturchilarga saboq berib kelyapsiz albatta biz o'z faoliyatimizni ikki ming o'n yettinchi yilda tashkil etganmiz ya'ni it sohasida ta'lim berish endi ta'lim olmoqchi bo'lgan xohlovchilar ko'p bo'lsa kerak albatta bugun eng talab kuchli talab kuchli <laughs> bo'lgan eng <laughs> <laughs> <In>, daromadli <laughs> hozirgi kunda asosan o'qishni xohlab kelayotganlar o'n olti yoshdan qirq yoshgacha bo'lgan asosan shu yoshdagilar o'ttiz yoshdan keyin ham o'rganish mumkin albatta o'ttiz yoshdan keyin ham bemalol yani nega qirq yosh bilan cheklab qo'ydingiz endi bizga kelayotganlar hozir shunaqa ha. uni biz cheklab <laughs> qo'yolmaymiz agar o'zida intilish bo'lsa udalash mumkin albatta albatta bor shunaqa masalan hozirgi kunda ham dasturchilar bor oltmish yetmish yoshdagi dasturchilar bor eng asosiysi mana yuqorida suhbatimiz avvalida aytib o'tdik tasavvur keng bo'lsa kerakli bilimni olishga tayyor bo'lsa qolgan jihatlari bu endi de... mehnat mehnat masalan bizada shunaqa holat bo'lgan ota bola ikkalasi bitta guruhda o'qigan holatlar ham yan bo'lgan ya'ni bu otasini ham qiziqishi shu sohada o'g'lini ham shu sohada birgalikda qandaydir yangi loyiha hunaqa hoa ham boi albatta hamkorlikmi hamkorlik desa ham bo'ladi bu <laughs> endi daromadli deb aytdik qachon daromadli bo'ladi agarki yaxshi sifatli mahsulot taqdim eta olsa endi bunday mahsulotni tayyorlash uchun bir yangilikni taqdim etish kerak odatda dasturchilar shu hayotiy faoliyatdagi biror bir jarayonlarni tizimlashtirish asosiy bajaradigan ishi shu bularni ya'ni o'sha jarayonlar uchun dastur yozishadi endi bu hozirgi holatda bor bo'lgan jarayon bo'lmasdan mm -hmm. balkim kelajakda bo'ladigan jarayonlarni ham amalga oshirish kerak bo'ladi ya'ni buning uchun kelajakdagi jarayonlarni albatta oldindan qanaqangidir bir tasavvur qilib undan oldindan ko'ra bilish kerak bo'ladi albatta qanchalik o'sha oldingi jarayonlarni biz hozirdan amalga oshiradigan bo'lsak daromad ham shunga yarasha bo'ladi albatta birinchilardan bo'ladi shunday ekan saida opa matematika fizika va boshqa fanlar bilan bir qatorda adabiyotni ham xususan badiiy adabiyotni ham sevib o'qish kerak va mana shu darslarda faol ishtirok etish kerak albatta it yo'nalishda o'qiyman adabiyot kerak emas deyish noto'g'ri mana hozir mana buni mutaxassislar aytib o'tirishibdi bekorga biza badiiy adabiyotni sakkizinchi mo'jiza deb atamaymiz man hozir qarab turibman mana oshta alisher alisher navoiyning ismi qo'yilibdi sizga degan bir mas'uliyat sizlarda bo'lganmi maktabda yoki kollejda o'qib yurgan paytlarimizda juda ko'p tadbirlar bo'lardi o'sha deyarli hamma tadbirda navoiy rolini man o'ynaganman hattoki maktabda bu to'rtinchi sinfligimdan boshlaganman keyi o'sha kiyimini oyim tikib berganlar o'sha tonni o'sha salla bilan chopon sallani hozirgacha saqlanadi o'sha ham xalqimizda bir naql bor oti birning joni bir degan alisher ismli vchilarim har doim alochi bo'lishgan juda ham e'tibor <laughs> berganman odobli tarbiyali a'lochi bo'lishgan esli xushli bolalar <laughs> bo'lishgan albatta bu alisherlar ham shunday bo'lgan deb o'ylayman bugunning alisherlari bugun va dasturimiz avvalida aytib o'tganimizdek sizdan ajoyib bir jonli ijro navoiy nafaqat adabiyot vakillariga musiqachilarga homiylik qilgan balki o'zlari yaxshi musiqachi bo'lganlar yaxshi sozanda bo'lganlar shu ma'lumotlarga ko'ra o'zlari g'ijjak sozini juda mahorat bilan ijro qilganlar va isfahoniy degan kuy yozganlar alisher navoiy ijodiga juda ham ko'p murojaat qilamiz o'sha shashmaqomdan ijro qiladigan asarlarimizning qariyb sakson navoiy g'azallari asosida bugun ham eng yaxshi ko'rgan asarimizdan birini so'rmading radifli g'azallarni biz katta tanlovda mana shu asarni ijro qilib oliy o'rinni olganmiz shuni bugun ijro qilib bermoqchimiz hatto 'shu g'azallarini ham ohangi bilan birga ohangi bilan yozilgan tasavvul qilaman osha ohangia ham hamaoa hang bo'lib yozilgan shuning uchun ham hozir necha asrlar osha bo'lsa ham qolib ketishgan yetib keladi yetib keladi sababi to'g'ri ta'kidladingiz hazrat navoiy g'azallarini aruz vaznida yozganlar ana o'shaning uchun ham siz aytayotgan kuylarga a o'sha hamohangliki hech qachon yo'qolmaydi yo'qolmaydi 不叫。 shundan yozishni boshlaganman mana mana bunaqa lentalarga afsuslanamizda o'sha san'atkor <laughs> bermaganimizga tarix endi bular tarix man uchun xayrli oqshom ertaga yigirma biru o'n beshda